Ingliz yozuvchisi Charles Dickensning asarlari jahon adabiyotining mumtoz namunalaridan sanaladi. Ijtimoiy tanqidchining ijodi realizm janriga mansub bo'lsa-da, asarlarida ertaklarga xos, hissiyotga boy jihatlar tasvirlangan. Hayoti davomida kuzatilgan hodisalar, faqirlik, cheksiz qarzlar oxir-oqibat uning ishlarida ham o'z aksini topdi. Charles Dickens 1812-yil 7-noyabrda Lenpordda Jon va Elizabet Dickenslar oilasida ikkinchi farzand bo'lib tug'ildi. Bu paytda otasi qirollik flotida ishlar amaldor edi. 3 yildan so'ng Jonni poytaxtga o'tkazishdi, keyin Chatham shahri Kent grafligiga jo'natishdi. Charles shu yerda maktabda o'qidi. 1824-yilda Jon Dickens bo'ynigacha qarzga botdi. Oilada yetishmovchilik hukm sura boshladi. Buyuk Britaniyaning o'sha davrdagi davlat qonunlariga ko'ra, kreditorlar qarzdorlarni maxsus qamoqqa jo'natishardi. Jon Dickens ham shunday qamoqqa tushdi. Xotini va farzandlari ham har dam olish kunlari qarzdorlar sifatida hibsxonada saqlanardi. Oiladagi vaziyat bo'lajak adibni erta ishlashga majbur qildi. Bola etikmoy ishlab chiqaradigan korxonada arzimagan haq haftasiga 6 shilling olardi. Lekin Dickenslar oilasiga omad kulib boqdi. Jonga uzoq qarindoshidan mulk meros qoldi. Bu esa unga qarzlaridan qutulishga imkon berdi. U nafaqa olar, mahalliy gazetada qo'shimcha pul ishlardi. Otasi ozod bo'lgandan keyin ham Charles korxonada ishlashni va o'qishni davom ettirdi. 1827-yilda Bellington akademiyasini tamomladi. Shundan so'ng uni advokatlik idorasiga kichik klerk lavozimiga ishga olishdi. Ish haqi haftasiga 13 shilling edi. U bu yerda 1 yil ishlab, stenografiyani o'zlashtirdi va erkin muxbir kasbini tanladi. 1830-yilda yosh yozuvchining faoliyatida muvaffaqiyatli davr boshlandi. Uni Morning Chronicle tahririyatiga taklif qilishdi. Yosh muxbir darrov jamoatchilik e'tiborini tortdi. O'quvchilar xabarlarga yaxshi baho berishdi. Bu esa Dickensni kattaroq asarlar yozishga ilhomlantirdi. Adabiyot Charlesning hayot mazmuniga aylandi. 1836-yilda romanchining bo'z o'chirklari deb nomlangan tasviriy axloqiy xarakterdagi ilk asarlari e'lon qilindi. Asar mazmuni muxbir va Londonning aksar fuqarolari ijtimoiy holati uchun dolzarb edi. Mayda burjuaziya vakillarining ruhiy portretlari gazetalarda bosilardi. Bu yosh muallifning tanilishi va e'tirof etilishiga imkon berdi. Fyodor Dostoyevskiy Dickensni zamonaviy voqelikni mahorat bilan aks ettiruvchi mohir adib deb ta'rifladi. Nosirning ilk romani Pickwick klubining xotiralari bo'ldi. Kitobda inglizlarning o'ziga xos xususiyatlari, ularning ochiq, jonli fe'lini tasvirlovchi lavhalar jamlangan. Charlesning asarlaridagi optimizm, yengil o'qilishi kitobxonlar e'tiborini tortardi. Charles Dickensning keyingi hikoyalari, qissalari, romanlari ham muvaffaqiyat qozondi. Orada qisqa tanaffuslar bilan jahon adabiyotining shoh asarlari e'lon qilindi. Ularning ayrimlari quyidagilar: Oliver Twistning sarguzashtlari. Yozuvchi asarda ezgulik barcha hayotiy mashaqqatlarni yengishga qodirligini tasvirlaydi. Romanning bosh qahramoni yetim bola har xil odamlarni uchratadi, ammo baribir o'z ezgu tamoyillariga sodiq qoladi. Bu asar nashrdan chiqqach, Dickensga bolalar mehnatidan beshafqatlarcha foydalaniladigan London boshqaruv uylaridan mojarolar bo'roni yopirildi. Osor atiqalar do'koni. Roman yozuvchining ommabop asarlari sirasiga kiradi. Asar qahramoni kichkina Nellning hayoti bugungi kunda ham dunyoqarashini kamol toptirishni istaganlar uchun dolzarbdir. Asar qabul qilish oson, yumorga moyil uslubda yozilgan. Rojdestvo qissasi. Bu asar 2009-yilda rejissyor Robert Zemeckisni Dickensning shu asari asosida ertak multfilm ishlashga ilhomlantirdi. Asar har bir kitobxonni yashab o'tgan umri haqida teran fikrlashga undaydi. David Copperfield. Nosirning bu asarida yumor tobora kamroq seziladi. Asarni ingliz jamiyatining avtobiografiyasi deyish mumkin. Ko'p tanqidchilar va nufuzli nashrlar bu romanni Dickensning eng buyuk ishi deb e'tirof etishdi. Sovuq uy. Asar Charles Dickensning 9-romani sanaladi. Bunda adib endi yetuk badiiy sifatlarga ega.
Yozuvchining tarjimai holida aytilishicha, uning barcha qahramonlari ko'p jihatdan o'ziga o'xshaydi. Asarda Dikkensning ilk asarlariga xos sifatlar – adolatsizlik, huquqsizlik, ijtimoiy munosabatlarning murakkabliklari, shu bilan birga qahramonlarning barcha qiyinchiliklarga qarshi tura olish xususiyati tasvirlangan. Ikki shahar haqida qissa. Bu tarixiy roman Dikkensning ishqiy kechinmalari davrida yozilgan. Katta umidlar. Ushbu asar syujeti ekranlashtirilgan va ko'plab davlatlarda teatrlashtirilgan. Bu esa asarning ommabopligi va muvaffaqiyatidan darak beradi. Charles Dikkensning birinchi sevgisi bank boshqaruvchisining qizi Mariya Bidnell bo'ldi. U paytda Dikkens oddiy muxbir bo'lib, bu davlatmand Bidnelllar oilasining xayrixohligini uyg'otmasdi. Jon Dikkensning obro'siga tushgan dog' ham unga nisbatan salbiy munosabatga turtki bo'lgandi. Mariya Parijga o'qishga ketdi. U yerdan sovib, begonalashib qaytdi. 1836-yilda yozuvchi jurnalist do'stining qiziga uylandi. Qizning ismi Ketrin Thompson Hogarth edi. U adibning sadoqatli rafiqasi bo'lib qoldi. Unga 10 nafar farzand tug'ib berdi. Lekin er-xotin o'rtasida tez-tez janjal va kelishmovchiliklar chiqib turardi. Oila Dikkens uchun yuk, tashvish va doimiy azob manbaiga aylandi. 1857-yilda Dikkens yana sevib qoldi. U 18 yoshli aktrisa Ellen Ternan'ga ko'ngil qo'ydi. Nosir sevgilisi uchun bir xonadonni ijaraga oldi. Ular o'sha yerda uchrashishardi. Ikkisining munosabatlari Dikkensning vafotiga qadar davom etdi. 2013-yilda suratga olingan Ko'rinmas ayol filmi ijodkorlarning munosabatlariga bag'ishlangan. Ellen Ternan Dikkensning asosiy merosxo'riga aylandi. Qizg'in shaxsiy hayotni faol yozuvchilik bilan uyg'unlashtirgan Dikkensning sog'lig'i yomonlashib bordi. Yozuvchi bezovta qilayotgan kasalliklarga e'tibor bermay, tirishib mehnat qilishni davom ettirdi. Amerika shaharlari bo'ylab sayohatdan so'ng sog'liq bilan bog'liq muammolar yana ko'paydi. 1869-yilda yozuvchining oyoq-qo'li ora-sirada ishlamay qola boshladi. 1870-yil 8-iyunda Gateshill yer mulkida bo'lganda Charlesda insult yuz berdi. Ertasi kuni esa adib vafot etdi. Charles Dickens Westminster abbatligida dafn qilindi. Vafotidan so'ng ham shon-shuhrati ortib bordi. Xalq uchun u sevimli yozuvchi bo'lib qoldi.